Maktub dedi uzoq jimlikdan so'ng chinnivorlar sotuvchisi. Bu nima degani? Buning asl ma'nosini bilish uchun arab bo'lib tug'ilish kerak, javob qildi u. Lekin taxminiy ma'nosi shunday bitilgan. So'ngra chilimning qo'rxonasidagi cho'g'larni o'chirar ekan, Santiago ertadan boshlab billur piyolalarda choy sotishi mumkinligini aytib qo'ydi. Hayot daryosini to'xtatish mumkin emas. Odamlar toqqa tikka ko'tarilib kelishar va eng tepada ushbu do'koncha chiroyli billur piyolalarda yaxna va orombaxsh choy ularni kutib turardi. Qanday qilib do'konga kirmaslik, xushbo'y choydan ichmaslik mumkin? Bir xaridor billur piyolalardan bir nechtasini sotib olar ekan, bunaqa narsalar xotinimning xayoliga ham kelmaydi, dedi. Shu kecha unikiga keladigan mehmonlarni ajoyib piyolalar bilan tong qoldirmoqchi ekan. Boshqasi esa billur piyoladan ichganda choy yanada xushta'm bo'lishini, xushbo'yligini ham ko'proq saqlashini uqtirardi. Uchinchisi esa sharqda qadim-qadimdan choyni billur piyolalarda ichishganini, chunki uning sehrli kuchi borligini eslardi. Ko'p o'tmay ushbu kashfiyotdan hamma xabar topdi va bu balandlikka odam oqib kela boshladi. Ularning chinnifurushlikday eski hunarga yana nima yangilik qo'shish mumkin ekanligini o'z ko'zlari bilan ko'rgilari kelardi. Xaridorlarga billur piyolalarda choy tutadigan boshqa do'konlar ham paydo bo'ldi. Lekin ular bo'm-bo'sh edi, chunki ularga mashaqqat bilan chiqib borilmasdi. Ko'p o'tmay do'konga yana ikkita yordamchi olishga to'g'ri keldi. Endi bu yerda faqat chinnivorlar savdosigina bo'lmasdi, balki har kuni yuzlab keladigan yangilikka tashna mijozlarga hadsiz hisobsiz choy ham sotilardi. Ana shu taqlid yarim yil o'tdi. Yigitcha uyg'onganda hali quyosh chiqmagan edi. Bugun uning Afrika zaminiga qadam bosganiga 11 oy u 9 kun bo'ldi. U ataylab ana shu kun uchun olib qo'yilgan arabcha oq yaktakni kiydi. Boshiga ro'mol tashlab, uni tuya terisidan qilingan halqa bilan mahkamladi. Shippagini oyog'iga ilib, ovoz chiqarmay pastga tushdi. Shahar hali uyquda edi. Santiago murabbo bilan bir burda non yedi. Billur piyolada qaynoq choy ichdi. So'ngra do'kon bo'sag'asida o'tirib chilim chekdi. U butunlay yolg'izlikda, xayol va fikrdan ham xoli. Sahro hidini olib kelayotgan shamolning bir maromda guvillashiga quloq tutib, chekib o'tirardi. Uning barmoqlari bir dasta pulni betinim g'ijimlar. Bu pullar o'z yurtiga qaytib ketish uchun chipta olishga ham, 120 ta qo'yga ham, o'zi kelib qolgan mamlakat bilan Ispaniya o'rtasida savdo qilishga ruxsatnoma sotib olishga ham yetardi. Santiago xo'jayinning uyg'onishini va do'konni ochishini sabr toqat bilan kutdi. So'ngra ular birgalikda yana choy ichishdi. Bugun men ketaman, dedi yigitcha. Mening qo'y sotib olishimga ham, sizning Makkaga jo'nashingizga ham endi mablag' yetarli. Xo'jayindan sado chiqmadi. Meni duo qiling, dedi Santiago qat'iyroq qilib. Sizdan ko'p yaxshilik ko'rdim. Qariya bir so'z demasdan choyni shopirishda davom etardi. Nihoyat u yigitchaga o'girildi. Sen bilan faxrlanaman. Do'konimga yangi hayot ufurding. Lekin bilib qo'y, men Makka-i Mukarramaga bormayman. Yana shuni ham bilib qo'yki,
sen ham hech qachon qo'y sotib olmaysan. Kim aytdi sizga bularni? Hayratlanib so'radi Santiago. Maktub, chinnivorlar, sotuvchi qariya boshqa so'z aytmadi. Va yigitchaga oq fotiha berdi. So'ngra Santiago xonasiga ko'tarildi va narsalarini yig'ishtirib, uchta qopga joyladi. Chiqib ketish uchun eshikka yaqinlashganda birdan burchakda yotgan cho'ponlik qopchig'iga ko'zi tushdi. Uni ko'pdan buyon qo'lga olmaganidan hatto borligini ham unutib yuborgan edi. Qopchiqda kamzuli va kitobi bor edi. U ko'chadagi bolalardan birontasiga sovg'a qilish niyatida kamzulni oldi. Shu payt ikkita tosh, Urum va Tummim polga tushib, yumalab ketdi. Ana shu lahzada yigitcha qartaygan shoxni esladi va shuncha payt uni yodiga ham olmaganidan o'zi hayratlandi. Tinimsiz mehnat bilan o'tgan bir yilini faqat bir maqsad, pul yig'ish uchun sarfladi. U Ispaniyaga ikki qo'lini burniga tiqib qaytmoqchi emasdi. Hech qachon o'z orzuingdan voz kechma degandi unga Malik Siddiq. Alomatlar ko'rsatgan yo'ldan yur. Yigitcha toshlarni yerdan oldi va shu payt uni yana o'sha g'alati tuyg'u qamrab oldi. Qariya shu yerda yonida turgandek edi. Bir yil mashaqqatli mehnat bilan o'tdi. Endi esa alomatlar ketish fursati yetganini ko'rsatmoqda. Men yana ilgari qanday bo'lsam, o'sha asl holimga qaytaman deb o'yladi u. Qo'ylarim esa menga arabcha gapirishni baribir o'rgatisha olmaydi. Lekin qo'ylar unga arabchadan ko'ra muhimroq narsani, dunyoda hamma tushuna oladigan til borligini o'rgatgan edi. U bir yil davomida savdo baroridan kelishi uchun jon jahdi bilan harakat qilarkan, ana shu hammaga tushunarli bo'lgan tilda gapirdi. Bu til ilhom va ruhiyatning tili edi. Bu til muhabbat va zavq shavq bilan, ishonch va mehr bilan dunyoga keladigan narsalarning, hodisalarning tili edi. Tanjer endi Santiago uchun begona emas edi. Yigitcha butun dunyo ham xuddi ana shu shahar bo'ysunganidek unga bo'ysunishi mumkinligini angladi. Qachonki biron narsani astoydil orzu qilsang, shu orzuing ro'yobga chiqishi uchun butun olam yordam beradi. Nuroniy Malik Siddiq shunday degan edi. Lekin qariya qaroqchilar haqida ham, poyonsiz sahrolar haqida ham orzu qilsalar-da uni amalga oshirishni istamaydigan odamlar haqida ham lommim demagan edi. U yana ehromlar bu bir uyum tosh ekanligini va kimning xayoliga kelsa o'z bog'ida ham shunaqasini qurib olishi mumkinligini ham aytmagan edi. Yana yigitchaning qo'y olish uchun pul topganda albatta o'sha qo'ylarni sotib olishi lozimligini aytishni ham qariya unutgan edi. Santiago qopchig'ini ham boshqa buyumlariga qo'shib qo'ydi. Zinadan pastga tushdi. Xo'jayin er va xotin xorijliklarga xizmat qilar. Yana ikki mijoz billur piyolalarda choy ichib, do'konda u yoqdan bu yoqqa yurardi. Sahar mardondan xaridorlarning bunday ko'p bo'lishi odatiy hol emasdi. Santiago daf'atan xo'jayinning sochlari Malik Siddiqning sochlariga juda o'xshashligini sezib qoldi. Tanjerdagi birinchi tong ham yodiga tushdi. Qayerga borishni bilmagani, yeyishga hech vaqosi bo'lmagani, qandolatchining unga jilmaygani va bu jilmayish
Malik Siddiqning jilmayishiga juda o'xshagani ham yodiga tushdi. Xuddi Malik Siddiq bu yerlardan o'tganday va har bir narsada, har bir odamda o'z izini, muhrini qoldirgandek deb o'yladi yigitcha. Go'yo bu odamlarning hammasi hayotlarining qaysidir bir lahzasida u bilan gaplashgandek. Axir u o'z taqdiri yo'lidan borayotganlar bilan albatta birga bo'lishi haqida gapirgan edi-ku.